Okaginam, okaginam. O'shaning uchun aytaman, Telegram kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, obuna bo'lib qo'ying. Eng arzon narsalarni birinchilardan bo'lib Telegram kanalimizga qo'yamiz. Undan keyingilarni Instagram kanalimizga qo'yamiz. Hozirgi ko'rsatgan сиденье ni ham ko'rmay qolishingiz mumkin. Narxi Dubaydan ham, Yapondan ham, Yevropadan ham arzonligiga javob, akalar. Ko'rayotgan bo'lsanglar, Mercedes W205, orqasi 211 qo'shib beramiz. Ko'rayotgan bo'lsanglar, ikkita подголовник, barlarigacha bor. Полный электропакет, кожаный salon. Narxi, akalar, вообще нереальный narx. 380 dollar. Xohlasanglar, Gentra 3 pozitsiya 2023 сиденье larni bersanglar, 80 dollar berasizlar. 2024 3 pozitsiya сиденье larni bersanglar, 30 dollarga taplataga mana bunaqa кожаный salon, электропакет, сиденье o'tib ketyapti. O'shaning uchun aytaman, akalar, Telegram kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsanglar, obuna bo'lib qo'yinglar. Eng arzon narsalarni Telegram kanalimizga qo'yamiz. Komfort UZB, Optim сиденье, tuning salon har doim xizmatinglarda. Bu yoqda yana yangi EQSlarimiz kelgan, o'rtasi итальянский Alcantara, кожаный salon. Bu yoqda чистка jarayonlari ketyapti, akalar. Bunaqa narxlar haqiqatdan, akalar, 380 dollarga вообще шоколад narx, ulgurib qoladigan joyi. Ulgurib qolinglar, shu сиденье ni qidirib yurgan tanishlarga jo'natib qo'yinglar. Bunaqa narxi yozda ham, qishda ham topib bo'lmaydigan narxlardan qilib beramiz, akalar. Sog' bo'lasizlar.